Mushtxon dehqon bozor. Bozor yaqindagina ta'mirdan chiqarildi. Garchi bu yerda sotuvchilar va xaridorlar uchun barcha sharoitlar muhayyo qilingan bo'lsa-da, yong'in xavfsizligi qoidalariga mutlaqo amal qilinmagani xavotirli. Bu haqda yong'in xavfsizligi bo'linmasi viloyat televideniyasida ham chiqish qilgan edi. O'shanda yong'in xavfsizligini ta'minlash uchun bozorda sharoit yo'qligi, o't o'chiruvchi mashinalar bozor hududiga kira olmasligi, bunga bozor darvozasi oldidagi temir to'siqlar monelik qilishi, suv to'ldiriladigan havuz bo'shlig'i, yong'inga qarshi kurashish qalqoni talab darajasida emasligi tanqid ostiga olingan edi. Televideniyadagi tanqidga munosib javob berilmadi va barcha qo'rqqan hodisa ro'y berdi. Bozordagi do'konlardan biriga o't ketdi. Yongan do'konni ijaraga olganiga endigina bir oy bo'lgan Umid Mamashev shunday deydi. Bu magazinga kirganimga ijaraga olganman. 1.5 oy bo'lgandi kirgan. Hozir endi kim nima qiladi? Ijaraning egasimi, sizning kim nima bu? Magazinning egasi endi qibir ta'mirlaysan deb turibdi. Ta'mirlaysan, hamma narsani joy-joyiga qo'yasan deyapti menga. Qo'ymasam bo'lmaydi. Nimadan yong'in chiqqan bilmaysiz hozir? Yo'q, aniq emas. Biroq kelyapti tokdan deyapti. Hamma narsa sog'li ekan. Bu yerda kabellarni kirgan paytim hammasini yangilaganman. Qaytadan qalin kabellar bilan yangiladim hammasini. Chiqdim hozimakka 200 ming so'mga hammasini olib keldim. Necha metr ketadi? Xolodilnik, konditsioner, kamera, muzlatgich hammasiga yangi qo'yganman. Kirgan paytim 200 ming so'mga olib keldimda qo'ydim. Tokdan chiqishi mumkin emas bu yerda. Talofat katta bo'lgan mana. Yo'lmagan narsa tutdi hidi kelib yotdi hamma narsadan. Ichonalardan hamma narsalarni berdi. Xullas bu yerdan sog' narsani o'zi yo'qdi. Hamma narsa yonib ketdimi ichkari? Hamma narsa yonib ketdi. Bitova texnikalar mana kameralarimiz bordi. 900 bir yerda kameralar bor, hamma narsa. Siz shu ozoqat bilan savdo qiladingiz, to'g'rimi? Ozoqat bilan shug'ullanamiz. Orqadan buni dapantni eshigingiz yo'qmi? Eshigim bor. Eshigim bor. Nima uchun mana shunda yong haligi bo'ldi, hammasi kuyib ketdi. Pajarlar kelmadimi? Nima bo'ldi? Shunga gapir. Pajarni vaqtida keldi. Pajarni 5 minut ichida kirib keldi, lekin kira olmadi. Bozorga sun'iy to'siqlar bilan to'silgan bozor. Darvozasi kirish. Kelgan taqdirda ham hovuzda? Kelgan taqdirda ham hovuzda suv yo'q. Umuman suv. Bozorga umuman suv berilmaganda. Qanday qilib o'chirdilaringiz keyin buni? Keyin suv tashidik, qo'ni qo'shilgan chelaklar bilan suv tashidik. Keyin pajarnida bu yoqdan orqa tomondan olib keldikda qo'shnini nimasidan qo'shnini uyg'otib keldik. Ungacha vaqt o'tib, u yonishni boshladi. Pajarni kelgan paytda sekin dutiyo turdi. Qo'shnini do'konini ochib, uni bu yoqdan shlangini kirgizaman deguncha o'zi yonib bo'ldi. Agar shu bozor to'siq bo'lmaganda hech narsa unaqa ziyon yetmagan bo'lardi. Hozir mana necha pullik narsam yongandi, hozircha hisob kitobini chiqaryapman. Bu yerda 200 million ziyodroq narsam yonib. 200 million? Ha, bitovi texnikalardan tashqari. Tovarimni o'zim. Umid Mamashevning do'koniga o't ketib, uning 200 million so'mga yaqin oziq-ovqat mahsulotlari yongan va yaroqsiz holatga kelgan. U do'konga kimdir o't qo'yganidan ham shubhalanmoqda va bu borada huquq-tartibot idoralariga ham murojaat qilgan. Do'konning orqasidagi ko'cha ham mojaroli. Fuqarolardan biri u yerda yuk keltiruvchi do'konlardan tovlamachilik qilib pul talab qilayotganini aytib berishdi. Bu holga mahalla uchastka inspektori ham chora ko'rolmayapti ekan. Deb hamma narsa dedi. Yo'q dedim, men yoptiraman deb qo'ymadik. Endi bu ko'chaki bu. Ko'cha, mana bu ko'cha darsi boradimi, ketadimi? Dars davom etgana. Hokimiyatdan ham ancha narsani undirib oldi. Uyim talafot topdi deb. Biz bu haqda Ishtixon tuman hokimi Shuhrat Nigmatov bilan suhbatlashdik. Tuman hokimining aytishicha, bozor darvozasiga to'siq, bozor hududiga mashina haydab kirib tartibsizlik vujudga kelishining oldini olish uchun o'rnatilgan. Endi odamlarda chin norozilik bo'ladi bitta narsa. Ertaga 2 ta odamni kirgizadi bular. Shu nimagadir kelishib yo tanishib yo bilishini yana kirgizadi. Keyin yana 2 ta keyingi kelgan damasaytan nima uchun meni qo'ymaysan? Nimaga deydi buni qo'yasan, meni qo'ymaysan. Yo 2 ta katta zil yo anov katta kraz mashin keladida, hali qovun tarvuzda to'rga olib kiraman. U hamma joyda buzib, balogardan qiladi. Ham keyin chiqmaydi ham o'sha mashina, o'tiradi o'shadan keyin. Bozorni ichi bardak. Har kuni to'g'risi boyagi musir, pusir, balo, battar hammasi o'sha yerda so'g'ilib davom etadi. Endi bu buni bir qabr yechimini qilamiz, uni baribir o'ylaymiz buni nimadir.
Tuman hokimining ham gapida jon bor. Bozor hududida mashinalarning doimiy harakatlanishiga yo'l qo'yib bo'lmaydi. Biroq o't o'chirish xizmati mashinalarining kirishiga sharoit yaratilishi kerak. Bozorda yong'inga qarshi kurashish uchun barcha sharoit muhayyo qilinishi shart. Bozorda do'konlar bir-biriga taqab qurilgan. Xudo ko'rsatmasin, bozorda kattaroq yong'in yuz bersa nima bo'ladi?